Aka. Bering bir marta bolalar foydalantiring. Aka, siz yaxshisiz. Bering mana shu rodnoyimga bitta bosing. Keyin ishim bor o'zimni. Bitta bering. Bitta ber. Ishim bor shunda. Jon aka, ertaga bitta kanal ochib oling. Men buni bunaqaligini kecha bilganda kecha qoqardim. Ol do'stim deng, ol deng, ol deng o'rta. Berolsan 47 ming zo'r pul olding, olding o'rta. Bering foydalantiring, seryozni aytyapman. Xonam bo'lganda qo'shardi. Necha qo'shing? Qiynaladi aka, qiynaladi. Qiynalmaydi. Rosa qiynaladi. Gaplashing bitta. Qiynaladi aka, seryozni qiynaladi. Patalo 45 degan aka. Patalo 45 degan, 45 ligi lozmasligi. Yo oldim ta aka, jon aka, men yomon degizmay yukdi. Keyin ol o'rtaq deng. Hamma o'zinikini vaqtida chicha qo'shtirib ol. Jon aka. Bilasiz aka. 250 ta xudo xolasa bir xil. Nechta? 60 ta kelyapti. Ben hozir 160 ta. 60 ta. Bering bunchalik bo'lsa aka. Bunchalik bo'lsa bering 200 ta. Men buni 150 ta. Yo'q, yo'q, yo'q. 200 ta bo'lib, olib. Bering 200 tadan ortiq bo'lsa. Aka, qiyin ko'pchilik. Aytovring 15 oy ham qilyapti. Shenor yani qattiq narsa bo'ladi. Oldingizda bo'laman 12 birigacha tomosha qilaman. Uxlayapti. Bering ikkita joy bor qoladi. Gaplashing. Undamaydi-da aka. Bitta gaplashing bo'ldi. Ha, undamaydi 500 qo'ysiz aka. 45 minggacha o'ynaganda 43-44 oldim-da aka. 7 ming, 4 ming qimmat qo'yapman. Sizni vesingizga bo'ya aka. Olding boshqa yashing. Bering Temur aka endi. Beriladi. Aka,